sahar hammadan erta uyg'ondim deb hisoblaysiz ammo oramizda shunday kasb egalari borki hammamizdan erta uyg'onib o'z vazifalariga kirishib ketishadi ular shahar ozodaligi ko'rkamligi sarishtaligi yo'lida o'z faoliyatlarini olib borishadi gap kim haqida ketayotganini anglagan bo'lsangiz kerak ha ular oramizdagi oddiy insonlar ozodalik farishtalari bugungi ko'rsatuvimizni kasbi qadrlanmayotgan ammo e'tirofga e'tiborga loyiq insonlarga bag'ishladik assalomu alaykum obajon charchamayapsizlarmi ishlar bilan hormay tolmay o' ham sizlar bilan charchamayaplarmi rahmat bugun ijodiy jamoamiz bilan sizlarni kasbkorlarni yoritishni maqsad qildik va bizga yaqindan yordam berasiz deb o'ylaymiz rahmat ko'rsatuvimizni shu savol bilan boshlagan bo'lar edim yoshingizdan ko'rinib turibdi yoshiniz ham ancha katta bo'lsa kerak ushbu sohada qachondan beri ishlayapsiz shahrimizni qachondan beri obodligiga o'zizni hissangizni ikki ming birinchi yildan beri shahrimizni tozalashda o'z hissamizni qo'shyapmiz issiqni issiq soğuk demasdan sovuqni sovuq demasdan ishlab kelyapmiz odamlar ko'chalarda hamma yoqqa musor tashlab ketadi biz o'shalarni tozalab kelamiz sizni ish faoliyatingizga nimalar kiradi biz, biz, bizning ish faoliyatimizga ko'kalamlashtirish gul gul ekish gullarni sug'orish supurish musullarni olish hammasi ishimizga kiradi ish faoliyatingiz nechidan boshlanadi va qachongacha davom etadi ishimiz soat 7 dan soat 4 gacha ishlaymiz mana sizlarni ko'ramiz-da, nafaqat yo'laklarni ariqlarni balki katta magistral yo'llarimiz ya'ni asosiy ko'chalarimizni ham tozalaysizlar ushbu faoliyatlar davomida avtomobillar sizlarga xalaqit bermaydimi bizni ish joyimizda avtomobillar xalaqit beradi chekkalarda yo'llarni etganimizda mus ali yonimizdan avtomobillar o'tib bir xil paytda turtib o'tib ketib qoladi yo'lda chekkalarda supurigilarimizni bosib ketadi balashkalarda musorlar otib ketadi shu darajada insonlar o'zgarib ketgan bugun insonlar sizlarga qanday munosabatda haydovchilardan tashqari odamlar bizga yomon muomalada ishimizga yomon muomala qilib ketadi ko'chalarga musorlarni otib tozalab mana ishlaring sizlarni vazifalaring deb bizga yomon muomalada bo'lib ketadi odamlarni tartibga chaqirmoqchiman shu musorlarni chiqindi xonaga tashlashni so'rayman ko'chalarimiz toza bo'lsa o'zimizni sog'lig'imizga ham foyda hozir o'zingiz aytib o'tdingiz ya'ni ko'pchilik chiqindilarni ko'cha ko'yga ariqlarni ichiga daraxtlarni tagiga tashlab ketayotgan holatlarni ko'ramizda nimaga ular chiqindi idishlarini yoki chiqindi tashlash joylarini ko'rishmaydimi ular chiqindi yashikka tashlashga erinadimi bilmadim yo ishchilar qiladi deb o'ylaydimi tashlab ketadi vazifa bilmadi meni 21 yil ishlarim deyapsiz ushbu sohada 21 yil ichida mana tozalagan hududingiz misol oladigan bo'lsakda bitta hudud tozaladingiz ertasiga ushbu hududga kelganingizda hech toza holatda ko'rganmisizlar shu hududdan? ertalab kelganimizda mусоr musor bo'lib ketadi o'sha joylarimiz toza turmaydi odamlar musorlarni tashab ketadi joylarimiz hech qachon toza turmaydi har kuni kelganlarda, ya'ni chiqindilar bo'ladi har kuni kelganda shu chiqindilar bo'lardi bunga sabab nima bo'lyapti deb o'ylaysiz bunga sabab oldin ishlaganimizda bizni odamlar bunaqa musor tashlamagan edi hozirgi paytda hamma yoqqa musor tashlab ketadi odamlarda ozir insof degan narsa qolmadi hayvon ham o'tirgan joyini tozalab o'tiradi ba'zi bir insonlar shunday g'oya bilan yashaydida ya'ni oylik olyapti buni vazifasi qilish kerak deydi afsuski shunday insonlar ham oramizda ko'payib ketdi birovni mehnatini qadrlamaydigan insonlar borda jamiyatimizda ularni qanday qilib axloqqa chaqirish mumkin uydagilari bolalariga tarbiya berish kerak bolam mana shu musorni tashlamagin mana mbu yerda o'zingdan katta odamlar ishlayapti musor <laughs> olyapti deb nasihat berish kerak bolalariga qo'sh inida ko'rganini qiladi demak ular ham shunday insonlar mehnatingizni qadrlamayotganlarni hech ortidan yomon gap gapirganmisiz mehnatimizni qadrlamaganlarga ortidan yomon gap gapirmaymiz otangga rahmat deb o'z vazifamizni davom ettiraveramiz. Navbatdagi qahramonlarimiz chiqindilarni tashish bilan shug'ullanishadi to'g'ri ba'zi bir insonlar ularni ko'rib o'zlarini olib qochishadi lekin tasavvur qilib ko'ring agar ular oramizda bo'lmasa chiqindilarni kim tashiydi keling hozir ularni muammo va kamchiliklari bilan yaqindan tanishamiz bizga bir xila urush ham bo'lib qolyapti janjal ham bo'lib qolyapti bu tashlamanglar buni tozalash kerak biz qiynalyapmiz desak lekin odamlar qadrlamayapti bizni mehnatimizni oddiy chiqindi bilan maishiy chiqindining muammosi shu oddiy plamizga tashlab ketyapti bu maishy chiqindi uchunda bu stroy material uchun emas odamlar <laughs> lekin shuni majburan olib ketasizlar <laughs> deyapti endi biz tozalamasak bo'lmaydi majbur <laughs> olib ketyapmiz bu moshina lekin unga moslashmagan eski moshina bu yangi moshinamiz unaqaga moslashmayd uni отдельно boshqa самовад chaqirib uni отдельно yana yuklab olib ketyapmiz shu iloji bo'lsa shu odamlardan so'rardik shu tashlamasdan o'zlari biron bir joyiga maxsus joyiga olib borib tashlasa yaxshi bo'lardi odamlar mana shu chiqindilarni farzandlaridan berib yuborishadi o'zlari olib kelishmaydi farzandlari konteynerga bo'yi yetmaydi tashlashga keyin yerga tashlab ketadi konteyner pustoy bo'ladida keyin yerda zaval bo'lib yig'ilib ketadi o'shanaqa iloji bo'lsa odamlar o'zlari olib chiqib katta yoshli insonlar o'n to'rt yoshlardan past bo'lmagan bolalarga beribyuborsa bemalol konteynerga qo'liga yetadi va konteynerga solibyuoladi chiqindilarni u yosh bolalarga beriboyai konteyner yoniga tashlab ketadi yerda oже chiqib sirtga chiqib ketib qoladi keyin har xil undan infeksiya kasalliklar kelib chiqadi manaunaqa o'shanga e'tiborli bo'lishini so'rardim odamlardan endi muammo mana shu odamlar maishiy chiqindidan tashqari chiqindi ko'p chiqaradi endi biz aytamiz voy bo'lmaydi bu mumkin emas misol bizni mashina pressham qabul qilmaydida uni beton olib chiqadi xohlasa o't olib chiqadi uyni oldida yig'ishtirgan toshlarni shipirib soladi qopqa bolalar ko'tarolmaydi un yana kelib biz bilan janjal qiladilar men pul to'layapman deydi pul to'lasang sen nimaga to'layapsan shartnoma bor maishiy chiqindiga to'laydi ular ular bunaqa haliginga tosh haliginga o'zi maxsus mashina bor shuni aytsangiz tushunmaydi odamlar yo'q biz ortishimiz kerak men pul to'lab qo'yganman sen olib ketasan olib ketishing shart deydi yoqolashadi kerak bo'lsa endi odamlarga tushuntirib bo'lmayapti buni bu moshina maxsus moshina o'sha nima deydi maishiy chiqindiga tashish uchun o'shani olib ketish sasib ketadi bir hafta tursin uyida sasib o'zlari ham chidaomay qoladi bunga quloq solmayapti odamlar tushunmaydi siz gapiring gapirmang găpăr baribir farqi yo'q uni o'sha tomonlama azgina qiynalyapmiz manshiy chiqindi bilan qattiq chiqindini o'zlari ham biladi farqini lekin yo'q siz gapirsangiz lekin tushunmaydi u yo'q men olib men pul qo'ydim, ne qo'ydimku nega olib endi mana musurni o'z hozir ko'rsataman sizga mana shu to'kayotgan joyi oddiy maxsus chiqindi idishlari bor maxsus idishga tashlamaydida yoniga tashib ketadi yo keldi o'sha yerga voy inson sen ham much o'sha yerda yashaysan o'shani shu idishga tashla o'shani biz olib ketamiz bribir tozalab o'sha <laughs> şey insonlarga aytaman voy tushuning bu moshina maxsus ishlatilgan manshu yaralganki bu faqat maishiy yumshoq chiqindilarniibsasib ketadigan mусорni olib ketishga bular tosh ham g'isht ham ham chiqadi raa solaman yo'q solmaysiz deyman eshitasiz man janjallashaman o' q qo'y bu ham davlatni mashinasi bizga zarar bermanglar mana shu mashina bir kun bo'lmasa mahallan achiqib ketadi chiqib ketadi u endi ular o'sha bizni tushunsa qani o'sha maishiy chiqindimi maishiy chiqindini bersin tozayapmiz mahalla toza xudoga shukur shaharimiz toza qo'ib qo'yadi moshinani bular munday chekara qolib qo'ysa biz bemalol o'tamiz hozir o't olmaymiz yo'l yo'q tegib ketsangiz bala qolasiz shu moshinasini qo'yib ketadi borsangiz разворот qilib olishga qiynalasiz egasi yo'q mashinani tashib ketgan egasi uyda yotadi olmaydi mashinani hurmat yo'q bir biriga iloji bo'lsa biz ham odammizda biz ham mana shu ishda ishlaymiz tozalikka rioya qilamiz iloji bo'lsa odamlarga niyatim shu tozalikka rioya qilsin birinchi o'rinda insonni o'zida avvalambor xonadonda tozalik bo'lsa keyin shahar tozaligi bo'ladi agar shaharda tozalikka e'tibor berilmasa уже xonadonda ham shu ahvol bo'lishi mumkin deb o'ylayman odamlarga tilagim shu chiroyli qilib shu mana shuham shu yerda ham odam yashaydi o'zimizga o'xshab mana shu olib chiqib ketayotam odamlar shularni kelish mehnat qib qurib mana shu yerga joy joyiga ge qo'yib ketsa juda chiroyli bo'lardi keyin ko'chada yurgan holatda ham masalan bir xillar suv ichadi sigaret chekadi yo'l atrofiga tashlab ketadida shaharimiz yanayam уе dabdala bo'lyapdi tozalikka e'tibor bo'lmayapti maqsadim shu ko'chada yurganda bachoklarimiz bor отдельны qilib qo'yganmiz yo'lda shaharnichida o'shanga olib borib tashisa bo'ldi erinmasa bo'ldi sa uch qadam nari beri maslahatim shu tozalikka e'tibor berishsin shahrimiz ko'chalarining toza va ozoda bo'lishiga tomma'noda o'zimiz ham javobgarmiz ba'zi bir insonlarimiz chiqindilarni ko'cha ko'yga ariqni ichiga daraxtlarning tagiga to'g'ri kelgan joyga tashlab yuborishyapti va buning bilan shahrimizni chiroyiga oz bo'lsada putur yetkazishyapti ijodiy jamoamiz bilan ushbu yo'nalishda bir kichik tajriba o'tkazdik ko'ramiz hamshaharlarimiz buni qanday qabul qilishar ekan ketaera qalaysiz ismingiz nima sizni doidbek dovidbek charchamaysizmi mana kichik bir tajriba o'tkazyapmiz да ko'pchilik e'tibor bermay o'tib ketyapti lekin sizlar hozir b ko'tarib ya'na chiqindi idishga tashladilar nima uchun endi sabab nima bo'ldi bunga anq qilish kerak masda o'shaning uchun mana shunaqa atmosfera bolishi birinchidan bu ikkinchidan mana shunaqa адlan yig'ib yig'ib masalan hamma olib ketib yobhyn mayli sog' bo'linglar rahmat to'xtab turingda to'xtang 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 nima uchun baklashkani ko'taringiz hozir assalomu alaykum yaxshimisiz Siz Surga charchamapsizmi muorga ko'pchilik o'tib ketyapti, olmayapti nima uchun oldiniz shu baklashkani hozir earahmat Rahmat. ismingiz nima sizda? Asror. Rahmat. asrorbek sog' bo'ling guvohi bo'lganingizdek juda ham ko'p hamshaqalarimiz o'tkazgan tajribamizga befarqlik va e'tiborsizlik bilan qarashdi agar bugun biz e'tiborsiz bo'lsak befarq bo'lsak albatta buni orqasidan kimdir oylik olyapti degan g'oya bilan yashasak qachon bizni shahrimiz go'zallashadi obodlashadi keling shahrimiz go'zalligi uchun obodligi uchun ekologiyaning mustaffoligi tozaligi uchun siz bilan biz bugun o'zimizni o'zgartiraylik